Akalar, ishonchi joyidan bo'lsa, 5-10 ta buzoqcha olib tashlab qo'yardim. Narxlar ham mana oshyapti. Bundan bog'iga dalaga qo'yib yuborib boqaman, kuzgacha katta bo'lib qoladi deb qarab yuribsizmi? Bozorlarga ham chiqib ko'rgan bo'lsangiz, narxlar kundan kunga qo'shyapti. Xudo xolasa, hali ham kechmas. Bugun olsangiz, ertaga o'zi foydadasiz, akalar. Xudo xolasa, tavsiya qilib qolamiz. Chorva 24 kanalidan, ishonchli kanalidan, ishonchli joytidan. Xudo xolasa, kafolatlari ham 1 hafta 10 kungacha berilaveradi. Eng qizig'i, olganlaringdan keyin telefon o'chib qolmaydi ya olmay qolinmaydi. Xudo xolasa, 7 ga 24 aloqada bo'lib turiladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva 24 kanalini muntazam kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq va kuzatuvchilar va Chorva 24 obunachilari. Xudo xolasa, sizlarga soniga 9 bosh, ozgina sozgina, puli yengil variantlardan olib kelib qo'ydik. Ko'chatlarni mana ko'ryapsizlar. Ideal holatdagi oq tuyoq, stakan tuyoq, gibrid variantidan deysizmi, mana bunday shved variantidan deysizmi? Hamma turidan bor, xudo xolasa. Mana bunday kichkina, puli yengil variantlari ham bor. Akalar, tanlovda adashmanglar. Xudo xolasa, obuna bo'lmay kuzatayotganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysalaring, mana bunday puli yengil qulaylari chiqqanda birinchilardan bo'lib boradi va urgilib qolasizlar puli yengillariga. Shuning uchun bittadan obuna bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring bo'ldi. Yo'q bo'lsa, videolarimizga boshladik. Mana shu yerda puli yengil variantidan boshlab ketamiz. Akalar, mana shvedmi, novvoschamiz. Mana. Novvoscha, shved порода si. Mana orqa holatlari, tuyoq holatlari yaxshi holatda. Mana bu sherigi. Bo'ylari 85 dan beramiz bo'ylarini. Mana. O'zbekchalar nima deyapti akalar? Oq tuyoq, gibrid. Bu oq tuyoqligi gibridligidan alomat beradi buzoqchani. Bu orqa holatlari nima deyapti? Akalar, bu buzoqchalarimizni narxi 9 million 800 shvedi. Mana busi 10 million. Agar ikkovini bir joyga tortdim degan obunachilar bo'lsa, 9 million 800 dan qilib beramiz. Yo'q, menga bitta kerak edi degan akalarimizga 9 million 800 dan mana tanlab ham olishaversin. Faqat Chorva 24 dan tushyapman, obuna bo'ldim, laykni bosdim deyishsa bo'ldi. 9 million 800 dan tanlab olishaversin. O'zi qaysini tanlashdi, o'zi mol boqib yurgan akalarimiz, chorvador akalarimiz tushunishadi. Shuning uchun mayli, mana sizlarga bonus 9 million 800 dan tanlab ham olaveringlar. Faqat obuna bo'lib qo'ysa, esdan chiqmasa bo'ldi. Mana bu yerda endi ikkita ulardan sal kattaroq, bo'ylari 97 ga 98, 1 metr atrofroq buzoqchalar mana. Nima deyapti mana kallalar? Shved va shved порода, ya'ni порода si. Mana orqa holatlari, oyoq holatlari, stakan tuyoq, oq tumshuq, oq quloq. Mana busi, mana bunisi oq kalla mana. Nima deyapti, akalar? Mana ko'chatlari. Xolasa, mana uzunliklari ham yaxshi. Bo'ylari bunisiniki 98 ga 96. 95 dan ham olaveringlar mayli. Narxida bo'yida talashilmaydi, pulida talashiladi. Puli yengildan istayapsizmi? 12 million 500 ming so'mdan bir joyga. Yana kami xayri bor. Xudo xolasa, telefon qilaverasizlar. Chiroyli qilib kamini qilib beriladi. И vodiy bo'ylab yetkazib olib boriladi. Orqon nuftasi bonus. Endi mana bu yerda ko'chatlari, akalar, oyoq qo'llarini qaranglar. Mana stakan tuyoq. Mana kalla holatlari. O'zimi tullashga kelgan mana buzoqchalar. Bu turishini qarang, turuvdi. Bo'ylari 1 metrdan. Mana. Uzunligi ham uzun buzoqcha. Tim qorasidan. Istayapsizmi? Adresda adashmang. Chorva 24 kanalida bo'ladi. Faqat mana bunaqa narxlar. Puliga kelsak, 14 million so'm, kami xayri bor. Mana shu bitta o'zi qo'yiladi и bitta yana bir joyga ham qo'yiladi mana. Sog'lomligi, yeb ichari, mana qorin holatlari aytib turibdi o'zi. Yana bir hafta yedirib ichirib olaverasizlar. Aytyapmanku, ishonchli joytidan. Mana bu qorin holatlarini qaranglar, qorinlab turibdi o'zi. Xo'p, u qorasini 14 million narx aytildi mana. Bu endi mana shu ikkovini bir joyga qo'yamiz. Mana shved variantidan. Akalar, shved ishqibozlariga. Ho. Korpusni qaranglar mana. Bo'ylari 98. Ha, shvedimiz. Bo'ylari 98. O, puliga kelsak, puli mana ikkovi mana 1 metr, mana bu ola порода. Mana shu mana bir gibridmi, mana bunday chiroyli holatda mana. Bu ham tuyog'i oq tuyoq mana. Bu uzunliklarni ham mana ko'raverasizlar. Uzunligi ham yaxshi. Ikkovini bir joyga, hop, 15 million 500 dan qo'yib beramiz. Faqat Chorva 24 da bo'ladi. Akalar, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Shu jetiga bittadan laykni bosib ketinglar. Va xohlasa kommentariyaga "Otangga rahmat" deb kelsalar, eng arzonlarini imkon darajada o'zimizni kanalga qo'yib boramiz. Va o'sha eng arzoni chiqqanda birinchilardan bo'lib borish uchun obuna bo'lishlaring kerak. Yo'q bo'lsa, mana shu uchovini, mana uchovi par turibdi bir-biriga. Shu uchovini bir joyga olib shunday tortib qo'ydim degan obunachiga pullarini 15 million so'mdan mana qo'yib yuboramiz. Yana kami xayriga o'tib beriladi, akalar. Yana kami xayriga o'tib beriladi. 15 million so'mdan mana bo'ybastlari. Mana shu qora ham 1 metr chiqadi mana. Ayiq polvon bo'lib yotibdi, mana qaranglar. Ayiq polvon. Bu shved endi, bu boshqa narsa bu. Bu olasi endi, bu gibrid narsa. Akalar, tavsiya qilib qolamiz. Xudo xohlasa, olgan odam baraka topadi. Bir joyga 15 million so'mdan yana kami xayri bor. Xudo xohlasa, telefon qiling, Chorva 24 dan chiqdim deng, o'zim aloqada bo'laman. Ana shu quyidagi nomer o'zimizni nomer 93 862 87 87. Xudo xohlasa, yana video tagiga ham yozib ketamiz. Akalar, yo'q, men mana shu hammasini bir joyga tortdim degan obunachi bo'lsa, yanada qulay chiqadi pullari bor-u. Xullas, molni ichida suyug'i yo'q, hammasi bo'ladigan buzoqchalar. Akalar, yo'qolsa videolarimizga ko'rsamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turganlardan Alloh rozi bo'lsin. Ozgina bo'lsa ham bizni kanalimizni yurishiga hissalaringni o'zlaringni qo'shgan bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.